Lucifer, Imperator Doktor Doom. Bu nomlarni eshitganingizda ko'z oldingizga Marvel va DC olamining ikki juda qudratli bo'lgan qahramonlari ko'z oldingizga keladi. Ularning biri Dozax qiroli, Iblis, Lucifer Morningstar bo'lsa, ikkinchisi Marvel olamidagi eng kuchli va aqlli yovuz Imperator Doktor Doom. Aynen bugünkü videomuzda komikslardaki bu iki kudretli personajlarını obunachimiz Yahyo Bekning buyurtmalari ve qilgan to'lovlari asosida ularni bir-birlari bilan solishtiramiz ve video oxirida g'olibni aniqlab olamiz. G'olibni aniqlash uchun esa aql, jangovar mahorat, kuch, chidamlilik, tezlik, qobiliyat ve qurollar toifalaridan foydalanamiz. Shunday ekan bugünkü video ajoyib bo'ladi. Siz esa videoga bitta like bosib qo'ying, biz esa boshladik. Keling, dastlab qahramonlarimiz haqida ozgina bilib olsak. Lucifer, yaratuvchi, Presensening o'g'li Lucifer Morningstar, DC olamidagi milliardlab yoshga teng eng yoshi katta tajribali qahramon hisoblanadi. Lucifer qachonlardir jannatda isyon ko'taradi va Havo plazma deb nomlanuvchi dozoqga haydaladi. Natijada Lucifer 20 milliard yil dozoqda qirol bo'ladi. Keyinchalik Lucifer Azazelga dozoqni topshirib, o'zi yerga yo'l oladi va yer sayyorasida yashab odamlarni yaqindan o'rganishga qaror qiladi. Lucifer DC olamida katta qudratga ega bo'lsa-da, unga qarshi bu olamda ham cheksizlik orzusi va Michael kabi qudratli farishtalar bor edi. Shunday bo'lsa-da, Lucifer DC olamidagi eng kuchli qahramonlardan biri hisoblanadi. Imperator Doktor Doom. Viktor Van Doom, ya'ni Doktor Doom nomi bilan mashhur Yevropa mamlakati Latveriya hukmdori va yerdagi eng xavfli nazoratchilardan biri hisoblanadi. Beyonderlarni kuchini o'g'irlagandan so'ng Doom endi o'zini olamlar imperatori Doom deb ataydi. Doktor Doom jang dunyosining 8 yillik mavjudligi davomida beyonderlardan o'g'irlagan kuchlar bilan qudratli bo'ladi. U vayron qilingan voqelik qoldiqlardan tashkil topgan butun sayyorani faqat fikrlash orqali birlashtira oladi. Voqelikni o'zi xohlagancha o'zgartira oldi va makon va vaqtni boshqara oldi. Teleport qira oldi. O'liklarni tiriltirdi. Jinlar qo'shinini yaratdi. Halklar va to'rlar armiyasini tuza oldi va multiolam qoldiqlardan o'zi istagancha foydalana oldi. Hattoki siz bilgan Strange'ni o'zining bosh maslahatchisi qilib olgan bo'lsa, to'rni to'r korpusi tuzib politsiyachi qilib qo'ydi. Tasavvur qilib ko'ringa, Mjolnir ko'targan politsiyachi to'r jinoyatchilarni quvlab uchib yuribdi. Ammo oxirida Doktor Doom molekulyar odam va janob fantastik sabab mag'lub bo'ladi. Mana qahramonlarimiz haqida qisqa bo'lsa-da bilib oldik. Endi ularning yuqorida aytgan toifalari bo'yicha kuch va qobiliyatlarini ko'rib chiqamiz. Aql, yaratuvchi, Presensening o'g'li Lucifer, uning bilimlari butun bir DC olamini o'z ichiga oladi. Lucifer koinotdagi istagan har qanday bilimni soniyalar ichida o'zlashtira olishi mumkin. Lucifer iblis ekanligini hisobga olsak, uni DC olamidagi eng ayyor, hiylakor, aqlli personaj desak ham bo'ladi. Imperator Doktor Doom. Viktor Van Doom shubha yo'qki Marvel olamidagi eng aqlli yovuz hisoblanadi. Doktor Doom Tony Stark va Reed Richards darajasidagi intellekt sohibi bo'lib, o'zining oliy aqli yordamida sehr va texnikani birlashtiradi va aql bovar qilmaydigan qurollar, ko'p qirrali texnikalarni yaratadi. Ammo Doktor Doom qanchalik aqlli bo'lmasin, u oddiy odam va hech qachon Lucifer darajasiga yeta olmaydi. Chunki Doktor Doom o'zining bu prime holatida ham Marvel multiolamini to'liq bilmaydi va undan kuchlarini olib qo'ysa bo'ladi. Shunday ekan aql bo'yicha Lucifer ustun keladi. Jismoniy kuch. U ikkisi ham o'z olamlarida yuqori jismoniy kuchga ega qahramonlar hisoblanishadi. Ammo Luciferga jismoniy kuchni umuman kerak yo'q, chunki uning kuchi DC olamida cheksiz darajada bo'lib, unga qarshi harakatni har qanday miqyosda pastga tushira oladi. Doom sehrlari va texnikalari orqali yaratgan kostyum orqali kuchli bo'lsa-da, Luciferga yaqin ham kela olmaydi. Demak, bu borada ham Lucifer ustun keladi. Chidamlilik. Bu borada ortiqcha gapirib o'tirish shart emas. Doom o'zining bu holatida Hulk va Thordan ancha chidamli, ammo uning bu chidamli ekanligi Lucifer uchun hech narsa emas va Lucifer bu borada katta ustunlikka ega bo'ladi. Tezlik. Doom shubhasiz yangi yaratgan olamida katta tezlikka ega. Ammo unga boshqalar ham bu olamda tezlikda raqobat qila olishadi. Luciferga esa aksincha, uning tezligi DC olamida cheksiz, ya'ni Lucifer DC olamining xohlagan joyida paydo bo'la oladi.
Ko'rinib turibdiki, bu borada ham Lutsifer g'olib bo'ladi. Jangovar mahorat. Doktor Doom shubhasiz Marvel olamidagi eng yaxshi jang mahoratiga ega yovuz hisoblanadi. Shuning uchun Doom o'zidan kuchli bo'lgan qahramonlarni ham yenga olgan. Hattoki Thanos va Kanglar ham Doktor Doomga mag'lub bo'lishgan. Ammo bular Lutsifer uchun hech narsa emas. Doktor Doom qanchalik mahoratli bo'lsa, Lutsifer telepatiya orqali uning miyasida bor bo'lgan barcha bilimini o'qiya oladi. Shunday ekan Doktor Doomga jang mahorati hech qanaqasiga Lutsiferga qarshi yordam bermaydi va bu toifada ham Lutsifer g'alaba qozonadi. Qurollar. Doktor Doom o'zining geniy aqli yordamida sehr va texnikani birlashtira olgan va mukammal qurollar yaratgan. Uning kostyumi va qurollari juda kuchli bo'lib, Doktor Doomda atom blasterlar, vibranium va uru birlashtirilgan zarh, dombotlar qo'shini, android qurilmalar va asli Galactusga tegishli bo'lgan ammo Doom uxlatib kelgan yakuniy bekor qiluvchi deb ataladigan qurolga ega. U yordamida Doom istagan olamni bir zumda yo'q qilishi mumkin. Bu orqali Doom istagan raqibga katta muammo olib keladi. Ha, Doom qurollari bo'yicha Marvel olamidagi istagan qahramonlardan ancha kuchli bo'ladi. Ammo Lutsiferga bitta qurol yetarli bo'ladi. Bu qurol Tong yulduzi nomli olovli qilich hisoblanadi. Bu qilich orqali haqiqatni buzish va har qanday jismni parchalab tashlash va o'lmas mavjudotni ham o'ldirishi mumkin. Endi ularni solishtirsak, Doomning qurollari Lutsifernikidan ancha ko'proq, ammo Lutsifer istasa cheksiz qurollar majmuasini hosil qilishi mumkin va uning qilichi Doomning barcha qurollardan ancha kuchli hisoblanadi va bu borada ham Lutsifer g'olib bo'ladi. Endi so'nggi toifa qobiliyat qoldi. Men shuni aytishim mumkinki, komiksdagi Lutsiferning qobiliyatlari oldida Doomning hech qanday qobiliyati ish bermaydi. Doom multi olamni yaratishi mumkin bo'lsa-da, ammo bu ishni Doom har qanday vaqt qila olmaydi va unga bu ishni qilish uchun katta kuch kerak bo'ladi. Lutsifer esa cheksiz kuchga ega va unga multi olamni yo'q qilish yoki uni yaratish hech narsa emas. Ha, chingiz mumkin, Doom vaqtni boshqara oladi deb. Ha, Doktor Doomda bir nechta vaqt mashinalari bo'lib, Doom istagan vaqt jadvaliga bora oladi. Ammo Lutsifer vaqt oqimidan tashqarida tug'ilgan. Shuning uchun unga vaqt sakrashi ta'sir qilmaydi. Chunki Lutsiferning o'zi joylashgan joyda makon va materiyani qonuniyatini o'zgartira oladi. Ya'ni Lutsifer istasa uni oldida hech qanday vaqt sakrashi ishlamaydi. Demak, qobiliyatlar bo'yicha Lutsifer ustun kelmoqda va bu borada ham Lutsifer g'olib chiqadi. Mana barcha toifalar ham yakuniga yetdi va barchasida Lutsifer g'alaba qozondi. Keling, ular endi qandaydir ravishda to'qnash keldi ham deylik. Unda nima bo'ladi? Doktor Doom Lutsiferni ko'rib, uni yenga olishiga ishonishi mumkin. Chunki Doom iblislarni yenga oladi va ularni ko'p hollarda boshqargan. Ammo Lutsifer boshqa olamdan va iblislarning eng kuchlisi. Demak, Doom o'zining bor potensiali bilan Lutsiferga qarshi kurashishiga to'g'ri keladi. Ammo Lutsifer Doomni juda kuchli bo'lgan telepatik qarshiligini ham yorib o'tadi va uni oldindan nima qilishini va barcha bilimlarini o'zlashtiradi va uning barcha qurollari haqida bilib oladi. Bu uchun Lutsiferga bir soniya ham yetadi. Demak, Lutsifer Doomni yengish yo'lini bir soniyada topadi va uning zaif nuqtasi molekulyar odam va Reed Richards ekanligini va uning kuchlari Beyonderlarga tegishli ekanligini bilib oladi. Shu vaqtda Lutsifer Janob Fantastikni va molekulyar odamni teleportatsiya qilib, ularga Doomni barcha rejasi haqida xabar berishga ulguradi. Bu degani Lutsifer Doom bilan hatto kurashib ham o'tirmaydi. Barchasini bir soniyada hal qiladi. Doom esa hali hujum qilmasdan mag'lub bo'lganini bilmay ham qoladi. Mana bugungi videoda haqiqiy kuchli g'olib aniq bo'ldi. Bu DC olamining eng kuchli qahramonlaridan biri Lutsifer bo'ldi. Lekin men bugun juda ko'p maqtagan Lutsiferni ham yenga oladigan qahramonlar bor. Masalan, uning otasi Presense va ukasi Michael va uning qizi Lutsiferning jiyani Elaina Belloc. Hattoki Elaina Belloc Lutsiferdan kuchli va bobosi bilan deyarli teng darajada. Ha, qanchalik kuchli qahramonlar chiqar ekan, ulardan ham kuchlilar topiladi. Mana va nihoyat bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi va umid qilamizki, bugungi qahramonlarimiz haqida yetarlicha ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Agar siz ham shunday ajoyib battlelarni qilishimizni xohlasangiz, bizga Telegramdan murojaat qiling va soqqasini to'lab o'zingiz istagan battlelarga ega bo'ling. Mana bugungi videomiz ham shulardan iborat edi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bu bilan siz kanal rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Agar o'z savollaringiz yoki fikrlaringiz bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring.
Sizler bilan Sardor bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha izlar.